kimyoviy bog'lanish 45 test quyidagi jadvaldan foydalanib y ni x ga bo'lingan qiymatini toping ya'ni y taqsim x qiymatini topish kerak Xo'p, jadvalda berilganki kislorodni massasi noma'lum oq fosforni massasi noma'lum massala nisbatini topishimiz kerak demak x va yr massalar kislorodda n nta qutbsiz kovalent bor oq fosforda esa 24 n Kislorodning strukturasi demak ikkita qutbsiz kovalent bog' bor har bitta molekula kislorodda demak ikkita qutbsiz kovalent bog' bor oq fosforni strukturasini yozadigan bo'lsak demak oq fosfor demak quyidagicha bo'ladi demak ushbu modda oq fosfor ko'rib turibmizki bog'lar soni bir ikki uch to'rt besh oltita oltita bog' bor bu yerda va barcha bog'lar qutubsiz kovalent bog' hisoblanadi demak oltita bog' bor ho'p bu yerda agar n bo'ladigan bo'lsa qutubsiz kovalent bog'larni soni har bitta molekulada ikkita bog' bo'ladigan bo'lsa nni ikkiga bo'lsam demak molekulalar soni kelib chiqadi a yigirma to'rt nta bo'ladigan bo'lsa har bitta molekulasi oltita bo'ladigan bo'lsa oltiga bo'ladigan bo'lsam molekulalar soni kelib chiqadi bu yerda kelib chiqadiki demak 4 n 4n ta molekula oq fosforda bo'lgan ekan demak va bu yerda kelib chiqadiki 05 n y ya'ni a, yarim n ta molekula kislorodda bo'lishi kerak molekulai nisbati 0,5 ga 4 yoki 1 ga 8 deb olishimiz mumkin kislorod molekulasi bitta bo'lgan paytda fosfor molekulasi demak 8 ta de bo'lar ekan endi massalar nisbati 32 bo'ladigan bo'lsa bir molekula kislorod 32 1 mol kislorod agar 32 ikki bo'ladigan bo'lsa 8 mol oq fosforning massasini hisoblaymiz bu yerda kelib chiqadiki demak 124 oq fosforni bitta molekulasining massasi ko'paytirilgan 8. bizga esa nisbat so'rayapti mana bu y oq fosforning massasi 124 ko'paytirilgan 8. shuni 32 ga qisqartirishim kerak 8 bilan 32 ni qisqartirsam pasta 4 qoladi ya'ni 124 bo'lingan 4 qoladi bu degani bitta oq fosfor bitta fosforning massasi kelib chiqadi bu 124 yuz yigirma to'rt massasi buni bo'lsam 31 kelib chiqadi ya'ni javob b bo'lishi kerak 31